Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana shu gibrid novvosimiz sotiladi. Metr bormi deb qopkamdan metrli davoga? Metrlab berasan bo'yini. Toza gibrid. Bo'ylari ham uzungina, novvos qilaman degan aka ukalarga, emlayman deganlarga gibrid novvosimiz sotiladi. Ularda boldolari bilan. Ko'cha tomon. Bo'ylari oma baland, vahshiy baland. Pisib olyapti yelkasini. Necha chiqyapti? Yopishtirib, ha? 25 30. De yaqinrog'iga bor. Sekinda qashib qashib qil. Qashiq qashib qo'rqitma, qo'rqitma. Xullas akalar omon molni novvos bo'yicha akalar. Qo'rqyapti. Belidan bas yelkasini. 20 dan baland a? 120 dan baland akalar. Gibrid. Mana shu novvosimiz sotiladi. Ko'tini bir bor mana tomonga. Mana shu novvosimiz zudlik bilan sotiladi. Qiziqqanlarga ammo bo'yicha narsa.